Buxoro viloyati, Romitan tumani, Xosa qishlog'iga, akalar biza. Akalar, mini fermadan qo'y qo'zilarni, ya'ni mongol qo'ylarini ko'rsatamiz, videolarimizni o'tkazmay ko'rasizlar. Yedish sog'ligiga garantiya beriladi. Xo'sh, Mehriddin akani fermalariga biza, akalar, hammasi ona bola. Turdan tanlaysiz, turdan topib olasiz. Общий soniga necha bosh? 160 ta. 160 bosh. Hammasi ona bola, shundaymi? Hammasi. Bolalari yiriroqlari bor, mana bunga o'xshagan, akalar, onasiga teng bo'lganlari bor. Onasi bolalari sal kichkinaroq, mana toza tug'ilganlari ham bor, akalar, mana. Toza ham emas, endi bir hafta 10 kunlik bo'lib qolgan shular. Takallam rost. Xullas, narxi bo'lak, hammasinin narxi o'zga o'zga. Ichiga qo'chqor, ikkita arashan qo'chqor qo'shib qo'yilgan. Uchtami, ikkitami? Uchta. Uchta ekan. Uchta arashan qo'chqor qo'shib qo'yilgan. Mana shu qo'ylarimiz hamma 50% почти qo'chib bo'lgan. Shundaymi qaytib? Shunday, qaychi. 50% qaytib qo'chib bo'lgan, akalar. Xo'p, narxlari nechi puldan nechi pulgacha aytamiz, aka, bularni? Qo'zisi kattasi 4,5 million. Bolalari kattalari 4,5 million so'm. Shunday, ha. Kattasi Kichkina bolaligini tanlab olsa-chi? Labbay? Kichkina bolaligini tanlab olsa. 4 milliondan. 4 million so'mdan. Demak, 4,5 million so'mdan 4 million so'mdan 4,5 million so'mgacha narx aytilayotgan qo'y qo'zilarimiz. Aksariyati, akalar, qayta arashan qo'chqordan qochgan. Ishqibozi bo'lsa, aytib o'tamiz, ma'lumotini beramiz, bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Xo'p, aka, доставка larimiz bormi? Доставка kelishamiz. Kelishilgan holda ketaveradi. Kelishilgan holda. O'zlari kelib tanlab olsalar yaxshiroq. Shundaymi? Shunday. Chunki qo'yni orasiga qo'ylar ko'p, akalar. Siz Arashandan chiqqandan Aha. Siz tanlab olaverasizlar, akalar. Оптом iga bo'lsa, bir joyga ko'taradiganga yoki ikki bo'l qilib olaman desa, qancha berasiz, aka? Kelishtirib beramiz, aka. Kelishadigan joyi bor. To'liq ma'lumot Buxoro o'zi YouTube kanaliga joylashtiriladi, akalar, kelaverasizlar. Ana bu qara, arashandan chiqqan. Mana, aka. Ha, bu arashanni bolasi уже, shundaymi? Ha, arashan bolasi. Quloqlariga e'tibor qiling, akalar, mana arashanni bolasi. Mana, quloqlariga e'tibor qilasizlar. Xullas, to'lig'icha ma'lumot Buxoro o'zi YouTube kanaliga joylashtiriladi, akalar. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Lokatsiyani Telegram kanalimga qoldiraman.